O'zbekiston Respublikasi Prezidenti saylovini o'tkazuvchi uchastka saylov komissiyasi tomonidan muddatidan oldin ovoz berishni o'tkazish tartibi. Saylov kuni o'z yashash joyida bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmagan saylovchi muddatidan oldin ovoz berish huquqiga ega. Muddatidan oldin ovoz berish saylovga 10 kun qolganida boshlanadi va saylovga 3 kun qolganida tugallanadi. Muddatidan oldin ovoz berishni o'tkazish vaqti Markaziy saylov komissiyasi tomonidan belgilanadi va saylovchilarning, kuzatuvchilarning e'tiboriga ommaviy axborot vositalari orqali yetkaziladi. Uchastka saylov komissiyalari saylov uchastkasidagi saylovchilar umumiy sonining 5% miqdorida saylov byulletenlarini hamda konvertlarni okrug saylov komissiyalaridan muddatidan oldin ovoz berish boshlanishiga kamida 3 kun qolganida oladilar. Uchastka saylov komissiyasi a'zolari saylov byulletenini belgilangan tartibda rasmiylashtiradilar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Keling marhamat. Nima murojaat bilan keldingiz? Men xizmat yuzasidan saylov kuni Nukus shahriga borishim kerak. Muddatdan oldin ovoz berish mumkinmi? Ha, albatta. Siz bizning saylov uchastkamizdagi saylovchilar ro'yxatiga kiritilganmisiz? Ha, saylovga 15 kun qolganida joylashtirilgan stenddagi ro'yxatda 138-chi tartibda mening familiyam joylashtirilgan. Saylov madaniyatingiz yuqori ekanligidan juda xursandman. Saylov kuni yashash joyingizda bo'lmasligingiz sababini ko'rsatilgan ariza yozsangiz yetarli bo'ladi. Saylov kodeksining 57-moddasini xabarim bor. Arizam yozsam bo'ladimi? Saylovga ro'yxatga 8 kun qoldi. Bemalol ovoz berishingiz mumkin. Komissiya a'zolari sizni ovoz berishingizni ta'minlab berishadi. Muddatidan oldin ovoz berishni amalga oshirish uchun saylovchi tegishli uchastka saylov komissiyasining a'zosiga o'z shaxsini tasdiqlovchi hujjatini ko'rsatadi hamda saylov kunida bo'la olmasligining sababi, jumladan ta'til, xizmat safari, xorijga chiqish kabi sabablar ko'rsatilgan ariza asosida tegishli uchastka saylov komissiyasidan saylov byulletenini va konvertni oladi. Uchastka saylov komissiyasi saylovchidan saylov kunida bo'la olmasligining sabablarini tasdiqlovchi qo'shimcha hujjatlarni talab qilishi taqiqlanadi. Saylovchi saylov byulletenini olganligi haqida tegishli uchastka saylov komissiyasining kamida 2 nafar a'zosi hozirligida saylovchilar ro'yxati ko'chirmasiga imzo qo'yadi. Uchastka saylov komissiyasi a'zosi muddatidan oldin ovoz bergan saylovchini saylov jarayonini boshqarish axborot tizimida va saylovchilar ro'yxatida muddatidan oldin ovoz bergan saylovchi sifatida belgilashi shart. Saylov byulleteni maxsus jihozlangan yashirin ovoz berish kabinasida yoki xonasida saylovchi tomonidan mustaqil qaror qabul qilishi orqali o'zi yoqlab ovoz berayotgan nomzodning familiyasi ro'parasida o'ng tomonda joylashgan bo'sh kvadratga plus yoki tasdiq yoxud X belgisini qo'yib to'ldiradi. Saylovchi to'ldirilgan saylov byulletenini yopiq konvertda uchastka saylov komissiyasi a'zosiga topshiradi. Uchastka saylov komissiyasining 2 nafar a'zosi saylovchi hozirligida konvertning yopiqligini tekshiradi va konvertning yelimlangan joyiga uchastka saylov komissiyasining 2 nafar a'zosining imzolari qo'yilib, ular komissiyaning muhri bilan tasdiqlanadi. Konvert ovozlarni sanab chiqish jarayoniga qadar uchastka saylov komissiyasi seyfida saqlanadi. Mazkur videorolik Markaziy saylov komissiyasining O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi uchastka saylov komissiyalarining faoliyati tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi 10.66 son qarori asosida tayyorlandi.